Panjara orti bu faqatgina temir to'siqlar emas, balki inson erkinligining cheklanishi, hayotning boshqa rangga kirishi demakdir. Bu yerda quyosh nurlarini to'liq his qilish, toza havodan erkin nafas olish imkoniyati juda kam. Har bir kun o'ziga xos sinov, har bir soat esa sabrni chaqlaydigan vaqtga aylangan. Shu devorning ichida ozodlikni qadriga yetdim. Farg'ona viloyatida yashovchi bu yigit ziyoli va tarbiyali oilaning farzandi edi. U bolaligidanoq mehnatsevarlik, halollik va mas'uliyat kabi qadriyatlar ruhida ulg'aygan. Harbiy xizmatni vijdonan o'tab uyga qaytadi va yaxshi bir korxonada ish boshlaydi. Oilasiga moddiy va ma'naviy jihatdan ko'mak berib, ota-onasining umidini oqlashga harakat qiladi. Kunlarning birida u faoliyat yuritadigan korxonaga uning eski tanishlardan biri kelib qoladi. Do'kon yurg'izamiz, do'kon yurish qo'lingdan keladimi degan. Men shu bilan pechonni pishiradigan sexga ishga kirib, do'kon ochishga maslahat berdim. Do'kon oching, shu do'konni men yurg'izib beraman dedim. O'sha tanishi uni yanada qiziqtirib, boshqa bir yaqin insoni orqali daromadli ish borligini aytadi. U yerda ishlasa, hozirgi korxonada olayotgan maoshidan kamida 2-3 baravar ko'proq daromad topish mumkinligini ta'kidlab, yigitni o'ziga og'dirishga harakat qiladi. Sinovdan o'tmagan, meni tanish bir ukaxonimni qarindoshi bo'lgan. Shu bilan yaxshi bala deb tanishtirib qo'yib, meni nima qilganda, do'konimni yurg'izib bersang, oyliging yaxshi chiqadi. Billakin bundan ham katta do'konlar ochamiz deb aldov yo'li bilan olib ketib o'sha ishini bajarish bo'yicha nima qilgan ekan, olib ketgan ekan. Sinovdan o'tmagan tanishi uni yanada ishontirish maqsadida Namangan viloyatining Chust tumaniga birga borishni taklif qiladi. U yerda ham yuqori maosh, daromadi ancha yaxshi bo'lgan ish o'rni borligini aytib, yigitni ko'ndirishga harakat qiladi. Yo'lda ketayotib, dala yaqinida to'xtaydi. Dala bo'yiga kirib ketib, narsani olib qo'liga, narsa bilan chiqqanini ham ko'rganimiz yo'q, ust-boshiga yashirib chiqqan ekan. Daladan chiqqanlardan so'ng yigitlar yana yo'lga tushadilar. Ma'lumotlarga ko'ra, bizga intervyu berayotgan yigitning tanishi aynan shu hududda oldindan berkitib qo'yilgan giyohvand moddalarni olib chiqqan. Qo'qon hududiga kirib turganimizda, Dang'aradan o'tganimizda IB xodimlari to'xtatilib, mashinadan tushishimizni talab qilishdi. Mashinadan tushganimizdan keyin bizni chekkaga olib, o'zlari savol berib, mashinada taqiqlangan narsa yo'qmi deb so'rashdi. Keyin shu bilan mashinani tekshirib turgan jarayonlarda mashinaning ichidan qora salafanda narkotik iste'mol qilingan dorilar chiqdi. Yaxshi daromad ilinjida bo'lgan yigit tanishining gaplariga ishonib, noqonuniy faoliyatga, giyohvand moddalar savdosiga aralashib qoladi. Oqibatda esa u qilgan xatosini og'ir jazosini tortadi. Sud hukmi bilan 7 yil ozodlikdan mahrum etildi. 5 oy 20 kunda ichimdan o'tibgan o'zim bilaman. O'zbekiston xalqidan, prezidentimizdan uzr so'rab, o'zimni tengdoshlarimdan mana shu ko'chada yurgan aka-ukalarga bunaqa ishga qo'shilib qolmasligini, o'z yo'lidan to'g'ri yo'ldan adashmasligini iltimos qilib so'rab qolaman. Bu manzilda inson ko'pincha o'z-o'zi bilan qoladi. Shovqin-surondan yiroq, tanholik bag'rida o'tgan daqiqalarda o'z o'ylari bilan yuzlashadi. Qilgan xatolari, aytilmagan so'zlar, yo'qotilgan imkoniyatlar xayolidan o'tadi. Afsus hissi qalbni qamrab oladi. Ammo ayni paytda insonning o'ylashga, o'zini anglashga undaydi. Ota-onamdan, uyimdan o'zimni ancha uydagilarni ko'rmadim, maqmadim, o'sha sog'inch azobi qiyin edi. Baba hamma ota-onasining yonida bo'lib, o'zini uyida bo'lib yursa yaxshi ekan. Panjara ortida vaqt sekin o'tadi, ammo har bir o'tgan lahza insonga chuqur saboq beradi. Yigit ham o'tmishini qayta tahlil qilib, qilgan xatolarini anglay boshladi. U endi oilasini, farzandining kelajagini o'ylab, yo'l qo'yilgan kamchiliklardan to'g'ri xulosa chiqarishga intilmoqda. Uylanganman, bir nafar farzandim bor. Kelajakda farzandimdan otang kim bo'lgan, qaysi insonni bo'lasisan deb gapirsa, o'g'lim qanday savoliga javob beradi degan savollar qiynab, ko'chada yurganimda ozodlikning qadriga yetmagan ekanman. Shu dorilardan o'zim ham iste'mol qilib, o'zim shu yo'lga kirib qolganimni bilmagan ekanman. Men o'zi ko'p yillardan beri giyohvandlik vositasini iste'mol qilib kelaman. Panjara ortidan quyosh nurini sog'ingan bu xizmat egasi bugun 30 yoshda. Uning aytishi, yoshlik yillarida noto'g'ri muhit ta'sirida qolib, kimlargadir havas qilish ortidan giyohvand moddalar sinab ko'rgan va bu odat asta-sekin uning hayotiga salbiy ta'sir o'tkaza boshlaydi. Ilk paytlarda bu holatni jiddiy qabul qilmagan yigit vaqt o'tishi bilan uning oqibatlari qanchalik og'ir bo'lishini anglaydi. O'rtoqlar qo'shilib shu ko'chada yurib,
Anaqa bo'lib qo'shilib qo'yamiz bolalarga iste'mol chekish. Uning ta'kidlashicha, inson bir marotaba noto'g'ri qadam qo'ysa, keyin bu yo'ldan qaytishi ancha qiyin kechar ekan. Yoshlikdagi bee'tiborlik, noto'g'ri tanlov va muhit ta'siri uni bugungi holatiga olib kelganini u afsus bilan eslaydi. Qo'shnim bilan borib, shu o'zimni nafsim uchun borib, olgani birga borib kelamiz deb, shu qo'lga tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlanib, chetga kelib suro'ylar o'tyapmiz. Sud hukmiga ko'ra 30 yoshli yigit 14 yil muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Ushbu hukm qonunchilikda belgilangan tartibda ko'rib chiqilgan ish materiallari va taqdim etilgan dalillar asosida chiqarilgan. Hukm e'lon qilingach, u o'z qilmishlari uchun javobgarlikni his etgan holda hayotidagi yo'l qo'yilgan xatolar haqida yana bir bor chuqur o'yga tolgani aytiladi. Oiladan ajrab, qilmishimizdan pushaymon bo'lib, hammadan ajradik, ishimizdan, o'zimiz, oilalardan, ko'chadan, hayotimizni ancha chuqurga unaqa qildik o'zimiz, chuqurga soldik. To'rt devor ichida hayot har kuni bir xil sukunat va og'ir yo'l bilan o'tadi. Bu yerda vaqt boshqacha sekinlikda oqadi. Har bir soniya insonni o'zi bilan yuzlashtiradi. Yaqinlar sog'inchi esa kundan kunga kuchayib, dilni tirnab boradi. O'sha ota-onamni sog'inch, oila, bola chaqa sog'inch, aka-uka, qarindosh, do'stlar sog'inchlari qiynab kelyapti bizni. 8 oylik umri mana shu yerda to'rt devor ichida o'tmoqda. Yillar davomida iste'mol qilingan giyohvand moddalar va ularning noqonuniy savdosiga aralashib qolishi oqibatida yosh yigit og'ir jazoga tortilgan. Yuzlarini yerga qaratdim ota-onamni. Ota-onamni kechirishlarini iltimos qilib qolaman. Oila bola chaqamni ancha jabr yetkazdim, oila bola chaqamdan ham kechirishlarini, xalqimizdan kechirishlarini so'rayman. Farg'ona viloyatining 10-sonli tergov hibsxonasida hozirgi kunda shu kabi yoshlar uchun kasb-hunar o'rgatish bo'yicha maxsus dasturlar yo'lga qo'yilgan. Bu jarayonga malakali mutaxassislar jalb etilgan bo'lib, o'quv mashg'ulotlarini olib borish uchun alohida o'qituvchilar ham biriktirilgan. Asosiy maqsad ushbu shaxslarni bo'sh vaqtlarini samarali tashkil etish, ularga yangi kasb-hunarlarni o'rgatish va eng muhimi, sog'lom hayotga qaytishga ko'maklashishdan iboratdir. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus.